Assalomu alaykum. Salohiddin us kanalining aziz obunachilari va bizni uzoq yaqindan kuzatib turgan birodarlar, chorva ishqbozlari, YouTube ishqbozlari, hammalaringizga kun xayrli bo'lsin. Biz Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani Qumtepa chorva bozoridan hurmatli yuklar yem bozori bor. Yem bozoridan aralash-quralash qilib, mana bunaqa g'o'zapochoqlardan va xolasa chiroyli qilib ko'rsatib o'tkazaman. Do'stlar, so'zlarimizda, videolarimizda kamchilik, xatolar bo'lsa, ma'zur tutasiz albatta. Videomiz yoqsa, manfaatli bo'ladigan bo'lsa, bir dona like bosib, qo'llab-quvvatlab tursanglar, xudo xolasa bizda mana shunaqa yangidan yangi videolarni birinchilardan bo'lib ko'rsatishga muvaffaq bo'lamiz. Ko'rishga muvaffaq bo'lasiz akalar. Ko'raverasizlar, xudo xolasa. Nomerlarni bergan akalarimizdan, ukalarimizdan telefon raqamlarini qoldirib o'tib ketaman. Albatta, telefon qilib olishlaringiz mumkin akalar. Mana shunaqa g'o'za pochoqlarni ham zo'rlar chiqadi akalar, mana ko'ringlar. Xudo xolasa. Faqat chorvaga chorvador akalar uchun maxsus video bo'ladi bu akalar. Bir dona like bosib turaverasizlar. Bu yerda chigit bor, sho'lxa bor, puh bor. Chigitda necha foizligi? Qopga ham, mandaqa kiloga ham sotilaveradi akalar. Ikkita chigit ham chiqib qoladi mana ichkarisidan, mana ko'ryaptimi? Mana g'o'za pochoqlar, baholasa. Qora jamoa sizdanmi g'o'za pochoq? Necha pul? 2400 so'm. Bu nima aralash? Chigit ham bormi deyman ichida? Chigit bor, pastot ikkita bu. Ha, chigitni, chigitni necha foiz deymiz endi hoja aka buni? 5% xolos. Oz a, 5% ekan chigiti. Rahmat. Bular ham shunaqa. Kiloga endi optimiga necha puldan berib yuborasiz, to'g'rimi? Qopib ketsa 2000. Qopib ketmasa 2200. Ha. Qopga 2300 olyapsiz. Ha, qopiga. Do'stlar, 2000 o'zlari mana qopini olib kelish kerakmi? Qopi bo'lsa 2000. Qopi bo'lsa 2000, qop bilan do'stlar 2300 dan kiloga baholasa sotiladi do'stlar. 1 million deyapsiz ham bu. 1 million ekan o'sha turishi. O'zi bo'lsa. Do'stlar, nomeringizni bering, qora aka, nomeringizni qoldirib ketamiz. 91lik. 118. 4175. 4175 ga aloqaga chiqinglar, xudo xolasa. Dastavka necha kilogacha dastavka bor? Vodiy bo'yicha deydi. Dastavka zavod yurib qolsa bo'ldi, zavod to'xtadi. Zavod to'xtadimi hozir? Oxirgi partiya. Xudo xolasa olgan odamlar olib qolsa, xudo xolasa endi zavod yurib qolsa, keyin qachon ko'rsangiz ham bemalol telefon qiling, qorakamizga. Xudo xolasa chiroyli qilib olib borib beradi. Mana g'o'za pochoqni ko'rishyapti ajalar. Kilosi necha pul aka sizdanmi? Kilosi necha pul? 1.5. Kilosi 1.5. Necha kilo mana shu mashindagi? Bilmayman. Xullas 1.5 ming aytilyapti kiloga. Bitta mashinda bilmas ekan necha kiloligini. Mana do'stlar, sotilgan, sotildi. Mana shu sholxa ham sizga qaraydi, ha? Sheriklar kimi? Sheriklar sotilgan, qolmadi. Sotilgan. 2.5 mingdan so'rashgan. 2.5 mingdan baraka bo'ldi uja, hammasi. Do'stlar, 2.5 ming so'mdan sholxalar sotilibdi, uja hammasini olishib turgan akalar. Qolmadi uja sholxalar. Yuklashyapti. Mana mashina yuklanyapti. Shib qolgan akukalarimizdan nomerlarini qoldirib o'tib ketaman do'stlar, albatta nomeri bergan akalardan. Bozor katta do'stlar. Vibr ko'p, kelib oladigan akukalarimiz bo'lsa, bemalol kelib olaverasizlar do'stlar. Mana bu tomonda turibdi. Va bu tomonda turibdi do'stlar. Bir qator ko'rsatib yuboraman faqat. Yuravering. Necha pul bo'y aka mana shu sholxangiz? 2300 so'm. 2300 so'm. Sholxa mana shu kilolari eng. Kilolari mana shu necha kilo keladi mana shu? 40 kilo. 40 kilo. 40 kilo kelar ekan do'stlar, bitta qop tegisi. Qop tegisini ham uzoqroqdan ko'rsataydi sizlarga. 8. Mana do'stlar, 38-40 kilo atrofida. Bo'yicha necha kilo olganga vodiy bo'yicha dastavka bor, xudo xolasa. Vodiy bo'yicha. Ha, bir 8 kilo bir tonnaga dastavka qilib yuboramiz. Endi masofasiga qarab. Masofasiga qarab. Mana shu yerdan Rishtonga necha pul yuborib berasiz? 500 kiloga ham ketaveradimi? Yo'q, hech qoplamaydi-da 500 kilo. Endi 2 kishi bitta olinar ekanda, oshib qolmasa 400 kilodan bo'lsa, 800 kilo bo'lsa, xudo xolasa. Nomeringizni aytingchi. 90li. 166. 166. 0417. 0417. Hurmatli akalar, aloqaga chiqolasizlar, xudo xolasa. Ular necha pul ular? Do'stlar, puh bor. Mana puhni ko'ringlar. Xudo xolasa, bular bu necha pul bo'y aka bu? Bularda 1600 so'm. Ular 1600 so'm puh. Bular faqat boqilayotgan novoslarga tavsiya qilaman akalar. 5-6 oyda
5-6 ayda soyuladigan novvoslar bo'lsa, o'shanga 5 soylar bo'laveradi akalar. Ana, 2 ta bilmayman. Rahmat. 2 ta bundan bering. Nech to'g'ri beradi? Mana 2 ta bering, mana 2 ta bering. Ana. Nech kilodan chiqadi bular? Katta qopini bering 2 ta. 33 ekan bu. 32. Mana shu kilolar chiqaveradimi? Tortib beraveraman, to'roz ana. Ya to'g'ri chiqaveradimi? Tortib bermay qo'yavering, to'g'ri chiqarsa bo'libdi-da. Yana bitta ochilmagan, beraveraman. Ikkilasi og'irroq odam. Bundan bitta bering, undan ham 3tadan bering, 2tadan bering. Xo'p, bo'ldi. Bo'pti bering. Ana do'stlar, shu savdolar ham zo'r ketadi bu yerda akalar. Zon уже baraka bo'lib sotilib ketadi, уже tez-tez akalar. Mana bular ham xuddi shunaqa pux do'stlar. Ko'rdinglar mana. Bular ham xuddi mana shunaqa hammasi bir xil. Mana nech pul aka? Mana nech pul mana bu aka? 2000 qilib beryapmiz. 2000 qilib beryapsiz. Bu nomi nima endi bu? Sho'lxa mayin. Bu ham sho'lxa, sho'lxani boshqachasi zan aka. Siluz, aralashi zo'r. Aralashidan a? Mayin. Paxtasi yo'q. Yaxshi, nomeringizni aytingchi? 90. 90li? 231. 231? 36-32. 36-32. Nechi kilo olganga dastavka qilib berasiz? Dastavka kelishamizda. 500 kilogam qilib beraverasizmi? Bo'laveradi. Do'stlar, bemalol telefon qilinglar. Xudo xolasa, akamiz chiroyli qilib dastavka qilib olib beradi uylaringizga. Voy, mashalloh, nasib qilsin iloyim. Salohiddin o'zi. Ana do'stlar, bitta layk bosib qo'yinglar. Xohlasa chigitlar ko'rsatam. Chigit sizdanmi qora aka? Mana do'stlar, chigit so'ragan akukalarimizga ko'ringlar. Voy aka, nech foiz bu? 70%. Mana 70%. Bu ham 70. Ha, bir xilda. Ikkovi bir xil degan. Baholari nech pul narxi? 3800. 3800 so'm. Mana do'stlar, 3800 so'mdan nech bilan sotildi? Sotilishi qanaqa? 3700 sotildi. 3700 sotilyapti bozorda. Dastavkalar xudo xolasa har doim aytamiz, akalar vodiy bo'yicha kelishilgan holatda olib borib beraveradi akalarimiz. Bitta nomeringizni qaytaringda. 90. 90li. 406. 406 0629. 0629 ga bemalol aloqaga chiqarasiz akalar. Kechqurundan telefon qilaversinmi? Ha, bemalol. 24 soat ha? Alloh rozi bo'lsin, rahmat. Sog' bo'ling. Xo'p. Ana do'stlar, vaholi qudrat qo'ldan kelgancha ko'rsatyapmiz mana akalarimizni bir qator. Qo'ldan kelgancha albatta. Talab va istaklarga binoan ko'p akukalarimiz chigitlar so'raydi. Boshqa narsalar ham do'stlar. Har xillaridan ko'ringlar mana. Bular nech pul ular sizga qaraydimi? Bahosi nech pul bo'lmoq? 2000. Sotilishi nech pul sotilishi? 2000 nechi pul? Yo kami bormi undan? Dadasi bilar ekan, bola bilmas ekan ukamiz. Bilmas ekan, yaxshi. Bu nechi foiz chigit narga? 60%. 60%? Do'stlar, 60% deyar ekan. Bahosi nechi pul puli narxi? Bilasizmi? 3.5. 3.5 mingdan ekan do'stlar. Kami bor. Kami bor. Bu nechi? Maşallah dostlar. Nomeringizni aytingchi, dadangiz nomerini. Berasmi? 90li. 277. 277. 24. 24. 42. Rahmat. Salomat bo'ling. Dadangizga aytib qo'ying, bo'ldimi? Taka keldi, nomeringizni berib yubordim. Nipas, xudo xolasa, akalarimiz bemalol aloqaga chiqadi. Mana chigitni ko'rsating. Chigit sizdanmi qora aka? 50%li. 50%li. 3000 sotilyapti. 3000 sotilyapti, zo'rlaydi. Yaxshi. Tushib berasmi 3000 dan ko'proq olganga? Dastavka ham ichida. Oxiriga so'shami? Ha, 3000. Oxirgisi 3000 ekan do'stlar. Yana ko'proq olganga chapga qayerga o'tib berasmi yo'lni? Bo'ladiganini. Bo'ladiganini magazin narxi qo'yibsiz. Magazin narxi. 3200 deyapti. Yaxshi, nomeringizni aytingchi. 422-94. 422-422. 22-50. 22-50. Faqat sizda chigit bo'ladi. Boshqa narsa yo'q. Faqat chigitga telefon qilaversin, xudo xolasa. Vodiy bo'yicha olib beraverasiz. Qiziqqanlarga, chorvador akalarga. Yaxshi, rahmat. Salomat bo'linglar. Alloh rozi bo'lsin. Hurmatli akalar, qo'ldan kelgancha baholi qudrat bir qator aylantirib ko'rsatdik.
nomerlarni bergan aka-ukalarimizdan bir qator qo'ydik. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Telefon qilinglar bemalol qiziqqanlar, chorvadorlarga. Maxsus video rolik bo'ldi akalar. Bir dona like bosib qo'ygan qo'llaring faqat dollar pachkalar sanasin iloya. Rahmat, yaxshi kunda ko'rishaylik iloya. Mana bozorlarimiz.